Bu пациентка miz Doppler tekshiruviga kelgan. Homilamiz boshi bilan yotibdi, yotishlari judayam yaxshi. Mana bu o'ralibdi deb ko'p переживать qiladigan patsientlarimizga как раз zo'r ko'rinish. Bo'ynini oldida shunchaki петля lar, ya'ni пуповина ni, kindigini петля lari joylashgan. Bu o'ralgan emas bo'yni bu yosh bolamizni. Yuzlarini ko'rib turibmiz, suvlari kamligi hisobiga yuzlarini ko'rinishlari judayam zo'r emas, yaxshi ko'rolmayapmiz. Suvlari ozgina kamligini hisobiga. Yo'ldoshlari sal oldindan qarishni boshlagan. Преждевременное созревание плаценты deyiladi. Lekin homilamiz o'sishi judayam yaxshi. Hozirda 30 hafta bir kunga размер lari bo'yicha to'g'ri kelyapti. Hayzimiz bo'yicha 29 hafta bir kunlik. Yurak urishlarini eshitamiz. Ритмичный. Ko'rib turganingizdek, 140 dan judayam yaxshi. Ortiqcha tonuslari, boshqa narsalar yo'q. Suvlarni kamligini, yo'ldoshlarni vaqtli qarishini endi doktor bilan kerakli muolajalarni o'tishgandan keyin yana qaytib doktor tekshiruvidan o'tkazamiz.